Meni uyim yetgan. Mana uyim namlanib, sho'rlashib yotdi. Mana pastda ana pastda magazinga qaragan yo havo kiradigan joy yo, yo bir ochiq joy yo, ana uji qarang, uyim namdi. Uyim ichini ko'rib bo'lmaydi tepalarini, pastlarini. Namlanib, lekin oxiriga yetmadi ham. Mana oxiriga yetmasdan buzilib yotibdi. Mana shu tumanda ko'p qavatli binolarni suv bilan, gaz bilan qonuniy qilmaganligi uchun aholi o'zi imkon qadar harakat qilgan. Mana bu yerda mana buni olinglar, aka. Mana shularni agar bu yerga birorta bola tushib ketadigan bo'lsa, xudo ko'rsatmasin. Bularni mana shu yerda o'sha suv olib o'tgan, shu do'konga suv olib o'tishgan shu yerdan. Yana bu bolalar o'yingohi, mana bolalar o'yingohimiz ahvoli. Buzilib yotibdi mana hali. Hech narsa bo'lmasdan buzilib yotibdi. Odamlar iloji yo'q mana qilib o'zlari suv chiqarib, yerkanlab suv olib chiqqan uyiga. Ketimiz ahvolini ko'ring. Nechta marta elektr sekka aytganmiz, shaxsan ahamiyat berganmiz, kelganmiz. Noqonuniy simlar ham osilib yotibdi. Mana yo'q, erib yotibdi mana. Noqonuniy simlar ham bor uning ichida. Uning ichida o'g'ri to'kilar bor. Qanaqa o'g'ri? Uyga kirib ketganlarda noqonuniy. Ana shlangalar osilib yotibdi mana hammasi noqonuniy. Ochiqda? Hamma yo'q ochiqda. Tubda bir-biriga erilashib yotibdi. Ha, o'sha eribdi ham ona simlar erib ketibdi. Bu podvalimiz mana mashinadan bilsangiz ham bo'ladi. Qarang, havo yo'qligidan zanglayotganligini mana. Sho'rlashib to'kilyapti. Mana hozir mana shu bizning ko'p qavatli binomizga mana shu qurilgan magazinlar umuman havo o'tkazmaydigan darajada yopishtirib qurilganligi evaziga ertaga bilmadik zilzila bo'ladigan bo'lsa shunday o'tirib qoladi domimiz. Buni tagidagi ustunlar ham olinib ketgan, katta-katta xona qilinib ketgan. Mana endi hozir domimiz bu yonini ko'ringlar. Ertalab mana shu bo'layotgan narsani to'xtatib, sababi qonuniy, biz qonuniy qildik deb turib, hujjatimiz bor deb turib, mana domni yonini o'yishyapti. Nimaga? Bir qarichi joy qo'yib turib, shabada aylanadi deb mana shu yerdan bino qurmoqchi. Ha, bu dom zilzila bo'lsa qulab ketadi-ku. Qanday bunga bino quradigan bo'lsa, bunga havo o'tadi. O'zi zaqlab yotibdi mana, sho'rlab yotibdi. Hamma joy sho'r to'kilib yotibdi. Shu yashilda yashayman. Hali endaqa katta almaturalar qo'qishdi, uyim ichigacha nagruzka kelib yorildi. Gapirsam quloq solmadi hech qaysi ustalar. Ahamiyatdan berishmadi, baribir mashincha temirlarni qo'yib qo'qishgan shekilli. Uyim ichi yorilib yotibdi. Ashu meni nimam derazam tagiga qo'qishdi. Ushamaydi. Ayni yorib turgan siz derazingizmi? Ha, meniki ashu edi. Yorag'an. O'sha uy devorlar nimalar ketgan, mashinada devorda derazaning yonlari devorlarga nagruzka kelib ko'chib yotdi. Qarang, o'zi bilinib turibdi qancha anaqa qoqilib, qancha beton qo'yilib kelgan, o'zi bilinib turibdi ana. Ahmad bersiz. Kanalizasyon işledi, kanalizasyon tuzatken biz bulmasın.